Qayerdan keldingiz? Yig'lamang, bo'ldi, bari orqada qoldi, Allohga shukur. Farg'ona viloyatidan keldim, Qo'shtepa tuman. G'oyibnazarova Faridaman. 5 yildan beri shu kasallik bilan olishaman. Xudoga shukur, qizlarim sizni telegramma bir narsada ko'rib jo'natishdi. 2 kun deganda shu hassani tashladim. Allohga shukur. Alhamdulillah, tashladim. Mana hozir bu yerda nafaqat ukol yo'q. Xudoga shukur. Ha, tabiiy usul shu. Massajlaru shirin so'z. Yaxshi, hamma yo'q, sharoit yaxshi. Yaxshi odamlarga hamroh bo'ldik. Allohga shukur. Qancha vaqt yurdingiz bunda? 5 yil yurdim. 5 yil yurdingiz. Besh yil yurdim. Nechinchi Operatsiya. kun tashladingiz? Ikkinchi kuni tashladim. Mana Xudoga ming qatara shukur. Boshqa Alhamdulillah. ishlamagan bo'ldi buni. Kerak emas. Alloh qayerlarda aytdi operatsiya nechi nechi dedi. 3-chi, 4-chi stipendiya deyishib, Farg'ona viloyati o'sha travmatologiya больницаlarida, областной больницalarimizda ham, rayonlarda ham operatsiya, oxirgi najotingiz operatsiya xola deyishdi. Siz endi bari boshqa nimangiz yo'q, очередga qo'yib qo'yishgan. Bir borganimda operatsiya qilib, вес im yo'qon edi, nima orqa tomondan nima topisholmadi. Narkoz berishdi. Shunda operatsiya stoldan tushirishib yubordi. Yaxshi ham bo'lgan ekan. Operatsiya Xudoni o'zi, bo'lmasdi. Allohni o'zi saqlab qolibdi. Xudoga ming qatara shukur. Shukur, shukur, doktor. Qildirganingizda yurolmas edingiz. Alhamdulillah endi. Bir xil qildirganlar, "A, yaxshi bo'ldim" deydi-da, ukollarni kuchi bilan yuradi. Keyin shilq qaytib qulaydi, bo'ldi, qaytib turmaydi. Sizlarga Shuning uchun rahmat. Allohga ming qatara Avvalo shukur. Allohga hamdlar bo'lsin. Sizlarga shu ilmlarni bergan avvalo tug'ib boqqan ota-onalaringizga, yaqinlaringizga, qo'llayotgan do'stlaringizga, hammalariga, mana bu yoningizdagi ishchilaringizni hammalariga ham. Alloh. Siz boshliq bo'lib turgan jamoani hammasiga rahmat. Dunyo turguncha turinglar. Allohim, siz ham kasal Alloh rozi bo'lmang. bo'lsin. Boshqa gap aytar. Ilohim, qani bitta yurib ko'rsating, yig'lamang, bo'ldi. Bari orqada qoldi. Bo'ldi, yuring baqa. Mana Allohga ming qatara shukur mana. Sizni hech kim kasal demaydi, bo'ldi. Allohga shukur. Shukur, alhamdulillah. Bo'ldi, oxirgi joyingiz yet. Boshqa hech yoqqa bormang. Doktor ham, operatsiya ham kerak emas. Alloh. Xudoga ming qatara shukur. Yaxshiliklaringiz yaxshilikda qaytarish nasib Ilohim, qilsin. Doktor, ilohim. bolalaringizga Boshqa bosh kasal bo'ling. bo'lmang, ilohim. Tan joningiz sog' bo'lsin, imonboy bo'ling. Ilohim. Rahmat. Alloh Kasal rozi bo'lsin. bo'lmang boshqa. Rahmat. Hop.